Dasturlash tillari ichida o'rganish uchun oson bo'lgan tillardan birisi bu PHP dasturlash tili. Hamma dasturlash tillari deyarli bir-birini o'xshaydi. Ya'ni bularni qaysi operatorlari, strukturalari farq qilishi mumkin, lekin hammasi bir-birini o'xshash. Bir dasturlash tilini o'rgangandan keyin boshqa dasturlash tilini o'tib ketish osonroq bo'ladi. Tabii ki dasturlash uchun o'rganishni osonroq tildan boshlash kerak. Va PHP'ni tavsiye etishimiz mümkün. Dasturlash tili o'rganish uchun osonroq, buni algoritmlari ham o'rganish nisbatan osonroq bo'ladi. Keyin web uchun eng mos dasturlash tilidan birisi. Keyin endi maslahat berib o'tadigan bo'lsak, o'rganishni boshlagan yoshlarimiz uchun birinchi o'zaringizga aytib o'tganimizdek to'g'ri yo'nalish tanlanglar. Sizlar nechik dastur yaratacaksizlar? Web uchunmi, telefon uchunmi, kompyuter uchunmi, yoki bo'lmasam nechikdir kompyuterlar uchun o'yin yaratish kerakmi, mobil o'yinlarmi? Qaysi yo'nalishni o'zingizga tanlab olsangizlar, keyin shu bo'yicha kerakli texnologiyalarni o'rganib chiqsangizlar bo'ladi.